Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz hamyurtlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan kanalimiz orqali yana ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugun sizlar bilan juda ko'p hamyurtlarimizni qiziqtiradigan savollardan biri. Ko'rish darajasi past bo'lgan ayollarga homilador bo'lish va tug'ish mumkinmi? Agar ko'rish darajasi past bo'lgan ayol homilador bo'lib tabiiy tug'ruqni boshdan kechirsa, ko'zning ko'rish darajasi yana ham pastlab ketadimi? Shu kabi savollarga bu video orqali javob berishga harakat qilamiz. Ko'z shifokori nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, ko'zdagi miopiya, ya'ni minus holati bu ko'z olmasining o'lchamini normaga nisbatan uzunroq bo'lishi tushuniladi. Pilus gipermetropiya holati esa aksincha ko'z olmasining normaga nisbatan kichikroq bo'lishi. Bundan ko'rinib turibdiki, ko'rish darajasining pastligi bu ko'z olmasi kichkina yoki ko'z olmasi katta bo'lishi sababli kelib chiqyapti. Ko'z olmasini katta yoki kichkina bo'lishi ayollarimizga homilador bo'lishiga yoki tabiiy tug'ruqni boshdan kechirishiga hech qanday qarshi ko'rsatma hisoblanmaydi. Va homiladorlik tug'ruq ham ko'zdagi o'lchamni, ya'ni ko'z olmasini o'lchamini o'zgartirmagani uchun ko'zdagi ko'rish darajasini pastlashiga yoki ko'tarilishiga olib kelmaydi. Ba'zi bir akusher-ginekolog doktorlarimiz ko'zda ko'rish darajasi past bo'lgan ayollarga o'zlarini fikrlari bilan ularga maslahat berishadi. Sizda ko'rish darajangiz past, o'zingiz tug'maganingiz ma'qul, kesirva qilish to'g'riroq degan fikrlarni bildirishadi. Aslida bu fikrlar noto'g'ri. Chunki ko'z olmasining o'lchami tufayli tabiiy tug'ruq emas, operatsiya yo'li bilan tug'ruqni amalga oshirish bu noto'g'ri. Ya'ni qo'pol qilib misol keltiradigan bo'lsak, qulog'i kattaroq yoki qulog'i kichikroq ayolni qulog'i kattaligi yoki kichikligi uchun kesirva qilinsin yoki tabiiy tug'ruqni amalga oshirsin degan xulosadek gap hisoblanadi. Shuning uchun bu holatlarda oftalmolog, ya'ni ko'z shifokoriga murojaat qilish kerak. Ko'z shifokori kerakli tekshiruvlarni ayolda o'tkazib, agar ko'zda boshqa bir kasalliklar bo'lmasa, ya'ni o'sha to'r pardadagi patologik holatlar bo'lmasa, ko'zni uzunligi bilan bog'liq bo'lgan muammo faqat o'sha zriniyani pastligi bo'ladigan bo'lsa, ko'z shifokori bemorga kerakli xulosani beradi va tabiiy tug'ruqni amalga oshirishi mumkin bo'ladi. Ba'zi bir holatlar bor. Miopiya, ya'ni minus kasalligi bilan birgalikda ko'zni tubida to'r pardada o'zgarishlar kelib chiqadi. Bu holatlarda ko'z shifokori tekshirib ko'rib, bu holatlarni aniqlasa, kerakli maslahatlarni bemorni o'ziga tavsiya qiladi. Shunday qilib, ko'rish darajasining pastligi bu tabiiy tug'ruqni jarrohlik usuliga almashtirishga asos bo'la olmaydi. Bugungi videomizdan to'g'ri xulosa oldingiz deb o'ylayman. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va videolarimizni kuzatib boring. Agar qo'shimcha savollar tug'iladigan bo'lsa, bemalol kontaktlarimiz kanalimizda ko'rsatilgan murojaat qilishingiz mumkin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.